Shu o'g'ling zo'r bolada. Katta bo'lsa katta odam bo'lib ketadi yo. Assalomu alaykum. Man amirimmi? Qayerdan olding? Ko'chadan topib oldim. Uzr. Shu o'g'ling yaxshi-yu, salgina o'g'rivachcharoqda. Shokirni do'konidan 1 kilo tovuq go'sht olib kelma. Xo'p. Dada, mana tovuq, mana pul. Pulni nimaga qaytarib olib kelding? Do'konchiga yordam qiluvdim, tekinga berdi. Nima hamma joying pat? A, a, Qo'shni, tovug'im sizlarnikiga o'tib ketmadimi? Yo, ko'rmadik. Ha, uni to'yi zo'r o'tdi, ha? Ey dada, maktabdan DVD yutib oldim. Ish qilib o'g'irlab kelmadingmi? Maktabdan olimpiadadan yutdim. Vo, bizni o'g'ilchani qara, olimpiadada yetib kelyapti. Yaxshi-yu, lekin bugun yakshanba maktab yopiq. Ha, o'nlang. Falon viloyatning falon tumanida. Qo'shni, Gulmatvoni kimdir pensiyasini o'g'irlab ketibdi. Давление qilib mazasi qochib o'tib qopti. Tezroq yuring. Ular agar ko'chadan topib olgandim. Men senga necha marta aytgandim o'g'irlik qilma deb? Ey dada, boshqa qilmayman, urmang. Sen baribir o'g'irlik qilasan. Yo, rostdan boshqa qilmayman. Agar o'g'irlik qilayotgan bo'lsang, qo'lingni urib sindiraman. Qara-ya. Xo'p. Qo'shni, molim yo'qolgandi, sizlarni molxonalaringizdan ovoz eshitilyapti. Bilaman shu yerda, olib ketay shuni. Ha, shundan keyin boshqa qilmayman. Shay.